Ulug'lardan kelib so'rashdi: "Ustoz, men o'zimni solih inson ekanligimni qaysi jihatim bilan belgilasam bo'ladi?" deganlarida, "Ota-onangga bo'lgan munosabatingdan", dedilar. Bizni solih inson ekanligimiz ota-onamizga bo'lgan munosabatimiz bilan belgilanadi. Qani yigitlar, qanday munosabatdasiz? Otamizga, onamizga nima qila oldikki, jannatdan umidvor bo'lamiz? Ota-onani oldida biz hech kim emasmiz. Ba'zi bir yigitlar aytadi-yu, "Ota-onam oddiy odamlar bo'lishgan. O'zim o'qib, intilib, harakat qilib, mehnat qilib shu darajaga erishganman", deb onasini, otasini oddiy odamga chiqarib qo'yadi. Butun topgan mavqesini o'zini iqtidoriga bog'laydi. Aqlli farzand bu gapni gapirmaydi. Balki "Men hech kim emasman", deydi. "Men hech kim emasman. Men nimaga erishgan bo'lsam, ota-onamni tarbiyasi, duolari bilan. Men hech kim emasman", deyish kerak. Shuning uchun ulug'lar: "Menda nima fazilat ko'rsangiz, ota-onamning bergan tarbiyasidan deb biling. Menda nima kamchilik ko'rsangiz, o'zimning xatoyimdan deb biling", degan ekanlar.